Andijonda Eldor Adhamov, darvozabon. Abubakir Ashurov, imkoniyat, Xoldirxonov, zarba va gol. Gol. Tortuch. Nimalar bo'lyapti o'zi Bobur Arenada? 7 ta gol, 7 ta yana bor yo'g'i 1 soatda. Rejadan o'tib ketishdi. Har 10 daqiqada bitta goldan o'tib ketishdi. Qoyil. Shortdan biz shu yerdamiz. Biz davom etyapmiz deb e'lon qildi. Andijon esa biroz suskashlikka yo'l qo'ygandi. Hatto men zaxiradagilarga nazar tashlab boshlaganimda hujumning boshlanish nuqtasini yo'qotib qo'ydim. Mana bunday. Qarang. Nima bo'ldi? Himoyachilar bir-biriga ishonib qoldi. Darvozabonga uzatma beraman deb raqibga to'pni shunday tashlab beribdi hozir Andijon futbolchisi. Bu assist muallifiga aylangan. Zaxiradan maydonga tushgan Abdurahmon Komilov. Unda endi 2 assist, bittasi oddiy assist, ikkinchisi avto assist. Endi avtogol bo'ladi-yu do'stlar. Avto assist ham bo'ladi.